aziz muxlislarimiz Kork Pa Ming elektron shou asbobini ochdik mana. Bu tanaganmiz, xudo xolisa Tojikistonlarga yo'q ketasiz. Muborak bo'lsin aka. Birinchi o'zim chalib bera olmayman muxtamagamizga. Aka, Shabnam Surayyolar hammasi znamenitli pivesli hammasi Tojikistonda Pa Ming. Ha, ishlatishadi, ko'plarini ko'rganman. Ko'p birodarlarimizga qilib beramiz misol uchun Tojikistondan mana kuda Olimjon akamiz bor mana Hakimov. Ular ko'p instrumentlar olishadi. Aka muborak bo'lsin. Thank you.